Hammaga salom. Sizlar bilan dangasa blogger. Hayvonlar bilan videodan tashqari yana nima go'zal bo'lishi mumkin? Videoda hayvonlar o'zini ajoyib tutadi va haqiqatan odamlarni yaxshi ko'radi. Bugun biz sizlarga bir nechta voqea tayyorlab qo'ydik. Ogohlantiryapman. Qahramonlarga qarasangiz kulishni nazorat qila olmaysiz va do'stlaringizga, qarindoshlaringizga o'tkazib bergiz keladi. Videoni ko'ring va shunchaki rohatlaning. Unday bo'lsa videoni boshladik. Baliqchi it, hammalar bilasizlar, itlar suzishni juda yaxshi ko'radi. Ular har qanday joyda suzishga tayyor, ayniqsa loy suvda. Lekin bizning qahramonimiz suvga shunchaki zavq olish uchun emas, u aniq bir maqsad bilan suvga tushib baliq ovlaydi. Uy hayvoni, afsus uning ismi bizga noma'lum. Suvga tushib, baliq ushlab egasini oldiga qaytib keladi. Yana va yana. U tug'ilgandan beri baliqchi. Soyda eng aqlli jonzotni juda tezlik bilan ushlay oladi va it baliqni yemaydi. Shunchaki bu itga hobby bo'lib qolgan. Aylanib kelishni egasidan qayta va qayta so'rar ekan baliq ushlash uchun. Egasi uchun ham yaxshi. Tayyor baliqqa kim ham yo'q derdi. Simulyant ot, tasavvur qiling. Yangi tong, haftaning boshi. Budinlik cholyapti. Siz turishingiz kerak, ishga borish kerak. Va kunduzgi majburiy ishlarni bajarishingiz kerak. Lekin siz xohlamayapsiz. Buni o'rniga joyizdan turmasdan uxlab yotgisi keladi. Xuddi shu otning ustiga odam o'tirganda xuddi shu his tuyg'ular uyg'onadi. Biror joyga borish kerak bo'lsa, ot o'xshatib xushidan ketib qoladi. Oyog'i uyushib qoladi va yiqiladi. Hamma yoq ishonchliroq ko'rinish uchun ko'zlarini suzib yiqiladi. Birarda tilini chiqarib yotib olar ekan. Odam ketmaguncha ot o'xshatib yotaverar ekan. Odam ketsa, birpasda hamma kasalliklar yo'qolib qolar ekan. Lekin odam yana yaqinlashsa, ot ham yana hushidan ketib qoladi va mana ot yana yerda yotibdi. Boshqa otlar tushunmayapti nima bo'layotganini. Ular san'atni tushunmaydi-da. Sevib qolgan beluxa. Beluxa kitlar ancha aqlli va ajoyib dengiz jonzotlari. Ularni yirtqichligiga qaraganda, beluxalar odamlarga issiq munosabatda bo'ladi. Aytishlaricha shu tur delfinlar cho'kayotgan deyverni qutqarishgan ekan. Bu beluxa zooparklardan birida yashaydi. Unga ancha vaqt qiyin bo'ldi zoopark hayotiga moslashguncha. Ishchilardan biri unga qarashni boshladi va Tina kutilmagan holda bolani sevib qoldi yoki juda qattiq bog'lanib qolgan. Bolani Tina boshqa qizlardan rashq qiladi. Hattoki qizlar yaqinlashsa suv sachadi. Yana Tinani o'psa va qashsa unga juda yoqadi. Tumshug'i bilan betini silaydi. Ha, bu hammasi ajoyib ko'rinishi mumkin, lekin menimcha Tina o'zini yolg'iz his qilayotgani uchun shunday. Hozircha Tina boshqa bassenda yashayapti. Chunki ikkita o'g'il bola kitlar Tina uchun sal yoshli qiladi. Tinaga esa bu yoqmaydi. Shuning uchun masofada gaplashib turishibdi va o'zini sevgan bolasi bilan ko'rishib turadi. Albatta. Qo'riqchi g'ozlar. Kim bu g'oz bilan uchrashgan bo'lsa biladi, g'oz juda aqlliligini. Ba'zida ular o'rtoq va qo'riqchi bo'lishi mumkin. Ishonmaysizmi? Unda bu to'tta g'ozga qarang. Qari egasi qayerga yo'l olsa, ular ham ortidan boradi. Egasi to'xtadimi, ular ham to'xtadi. Yurdimi, ular ham yurdi. Yugursa g'ozlar ham orqasidan yugurar ekan. Ko'rinishidan bu juda ajoyib. Egasi tan oladi. Miyasiga qon quyilgandan so'ng 3 oy gapira olmadi. Lekin to'tta g'oz yolg'izligini bildirmay turishgan. G'ozlar faqatgina orqasidan yurmaydi. Yana qo'riqlaydi va tik qarab turgan odamlarni haydar ekan. Ular haqiqatdan qo'riqchi. Kamdan-kam odam u bilan tortishishni xohlaydi. Bittasi bo'lsa mayli, lekin ular 4 ta bo'lib ketsa, uyni qo'riqlashadi. Ular yashayotgan joyni oldiga ajoyib belgi o'rnatib qo'yishdi. Qo'qqisdan kelgan odamlar fantastik to'rtlik bilan uchrashib qolmasligi uchun. Spesnaz it. Nima qilasan agar it bo'lsang-u, harbiy bo'lishni orzu qilsang, lekin Zootopia multfilmidagi qahramon emassan. Oddiy harbiy armiyaga bo'lsa ham bo'laveradi yoki spesnazga. Tanishing, bu Kolli. Tartib nimaligini biladi, hattoki chest berishni biladi. O'xshamasa ham, lekin harakat qilyapti. Biroq Kolli harbiy it emas. U asosiy tayyorgarlikni o'tamagan va buyruqlarni o'rganmagan. Shunchaki Kare spesnaz bazasida paydo bo'lib qolgan. Boshida Kollini berib yuborishgan edi, lekin Kolli yana qochib keldi.
Kelishi uchun ko'lli 10 kilometr yurib kelgan. Harbiylar tushunishdi, it spesnazda xizmat qilgisi kelganini. O'shandan beri it treningovkalarda qatnashadi. Harbiylar aytishicha, it shunchaki yugurmaydi, mashqlarni to'g'ri bajaradi, ko'lli hududni qo'riqlaydi va oddiy fuqarolarga ehtiyotlik bilan qaraydi. Agar ular yaqin kelib olishsa, bunday vaziyatlarda it o'zini haqiqiy qo'riqchidek tutadi. Vovullaydi, qurullaydi, xullas bazaga o'tishga xalaqit beradi. Jurnalistlar esa harbiy formasini kiyib olsa bo'ldi. Ko'lli ularni o'zini odami deb o'ylaydi. Yovvoyi mushuk. Chiroyli mushukdan tashqari yana nima ajoyib bo'lishi mumkin? Faqat chiroyli yovvoyi mushuk. Nabbi laqabli Bengal mushugi kichkinaligida qopqonga tushib qolgan edi. Uni Mr. Cho degan odam qutqarib oldi. O'shandan beri ular ayrilmas bo'lib qolishdi. Nabbi qutqaruvchisining orqasidan hamma yoqqa boradi. Ko'chaga, uyga. U aslida yovvoyi hayot bilan yashash kerak. Shu sabab Cho juda xavotir oladi. Ajoyibligiga va chiroyiga qaramaganda Nabbi yovvoyi hayvon. Demak, odam bilan yasha olmaydi. Uni ovchi xususiyatlarini uyg'otish uchun Cho har xil mashqlar qildiradi. Misol baliq ushlash. Nabida juda o'xshayapti. Albatta birdaniga emas-u, lekin yovvoyi ovchiligini isbotlayapti. Mr. Cho Nabini kelajakda baqa va ilonlarni ushlashiga umid qiladi. Va Nabi katta bo'lib, uning oldiga kelib turishini orzu qiladi. Nima bo'lsa ham ular ikkalasi bir-biriga o'rganib qolishgan. Ochko'z mushuk. Ikkita oilali odamlar hech kimni hayratga solmadi. Mushuk har kuni soat 7 da bir kvartiraning egasini oldiga turib oladi. Bu yerda mushukni juda yaxshi ovqatlantirishadi va u keyin uxlaydi. Lekin soat 8 da mushukka eshikni ochib bersa, u noma'lum yo'nalishga qayergadir ketadi. Kechki payt qaytib kelishi uchun. Nahotki bu mushukda biror ishi bo'lsa. Mushukni boshqa odamlar ham bor. Ular mushukni tartib bilan boqishadi. O'zining kvartirasidan bir ayolnikiga boradi. Keyin abetga restoranga kirib, ovqat yeb boshqasinikiga kiradi va soat 7 da uyga qaytib keladi. Kechki ovqatni yeb uxlaydi. Axir keyingi kun ham juda zo'r o'tadi. Shuncha narsa yeyvorish kerak. Odamlar sezib qolishdi. Buncha ovqat bilan semira olmashini. Bizning qahramonimiz homilador ekan va so'ngra mushuklar tug'ildi. Ha, o'sha uxlagani keladigan kvartirasida. Balkim u yerda ovqat yaxshiroq edi. Ochko'z mushuk bilan bolalarida haqiqiy uy paydo bo'ldi. Delfinlar. Bu ikkala delfin o'z uyini 20 yil ko'rishmadi. 1997-yildan 2017-yilgacha ular delfinariya nomerlar ko'rsatishar edi. Ular yulduz va muxlislar ularni juda yaxshi ko'rishar edi. Lekin odamlar ularni qo'yvormaymiz degan qarorga keldi. Koreya shahri oldida Chajou delfinlar ushalgan joyga hayvonlarga biror narsa bo'lmaslik uchun odamlar ularni kichik bassenga qo'yvorishdi. 20 yildan so'ng delfinlarga dengizga o'rganish ozmoz qiyin bo'ladi. Lekin delfinlar tezda o'zlari baliq ushlashni o'rganib olishdi. Ketishidan oldin odamlar ularga juda shirin tushlik qilib berishdi. Ba'zi vaqt delfinlar och qolib ketmasligi uchun. Endi esa delfinlar ozod bo'lishdi. Menimcha ular ozodlikni ko'p vaqt kutishgan edi. Odamlar esa jo'shib ketdi. 1-2 daqiqadan so'ng bitta delfin qaytib keldi. Yo'q, katta suvdan qo'rqib ketmadi. Shunchaki uni ozod qilgan odamlarni oxirgi marta ko'ziga qarash uchun. Ularga rahmat aytib va yangitdan hayot boshlash uchun. Haqiqiy ahrannik. Itlar tug'ma qo'riqchi, ovchi bo'ladi, odamlarni himoya qila oladi. O'rdaklardan ko'ra yaxshiroq. Gap kichik it haqida ketayotgan bo'lsa ham, yo'lni o'rtasida yotgan odam odamlarni va politsiya ahamiyatini tortdi. Gapimizga qo'shiling. Bunaqa holatni ko'rsangiz asabiylashasiz. Balkim u og'ir ahvolda. Balkim doktor kerak. Lekin odamlar yaqinlashganda tushunib olishdi. Birinchidan u barda salpal ichib oshirib yorgan edi. Ikkinchidan shu ahvolda unga o'rtoq topildi. Vafodor va jahildor o'rtoq. Odamni ikkita bosh qo'llari bilan quchoqlab, hech kimni yaqinlashtirmayotgan edi. Aynan shu it bolani uyg'otdi. Odamlar turayotganda it uni turgizmaslikka harakat qildi. Mana haqiqiy o'rtoq. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan dangasa blogger.